Eğer Muslim.uz saytiga kirib, O'zbekiston musulmonlar idorasini Muslim.uz degan sayti bor. Shu yerga girsangizlar to'liq ma'lumot yozilgan. Bu dünyada hamma teng, qonun bor. Qonun ustuvor davlatda yashaymiz ekan, demak bizga qonunga nisbat, qonunga qarab ish ko'rishimiz kerak. Har bir narsani. Xolo u molla bo'lsin, xolo damla bo'lsin, xolo hokim bo'lsin, xolo u shora damkom kim bo'lishidan qat'iy nazar O'zbekistonning har bir burchagidagi inson hamma uchun qonundir. Inson bo'ling. Bir gapni mazmunini, mohiyatini tushunmasdan turib u gapga osilmaylik, eshakka osilgandek. Shunchalik bu xalqqa rahmlilik qilayotgan bo'lsa borki, o'sha boyagani siyosatchiga ham tegishli, chiqib sayrayotgan churballarga ham tegishli. Shuhrat Musayev deganing bu vadaparvar bu. Bunga kim qo'yibdi o'zi aql o'rgatishni? Xudo biladi. Bu yaqindagina ko'zini yoshini oqizib Qur'on kitobini ko'tarib auditoriyasiga, ya'ni obunachilarga qaytib so'kmayman. Unday munday deb Qur'on kitob bilan qasam ichib yotdi. Ey Shuhrat, diniy biliming ja oshib toshib ketgan ekan. Xudo ursin, unday qilsin, bunday qilsin. Men ont ichaman, qasam ichaman, faqat qasamni Alloh bilan ichadi. Bilmasang bilib qo'y ekan, tushundingmi? Ana u Nasim jinga keladigan bo'lsak, Nasim jin Xorazmga kelsang, senga qalbasa olib qo'yibman. Berib yuboraman, egningni otib yib ketasan. Tushunarlimi? Ja aqllaring oshib toshib ketgan bo'lsa boru, liboy moment, liboy joyda, liboying bilan kelmayman. Tushunarlimi? Hali din taraflama sizlarga yetib qolgan yo'q. Oddiy bir Xorazmni kichkina mullasi ham bitta gap bilan Solixon domlangni o'tirg'izib qo'yadi kerak bo'lsa, tushundingmi? Ja Solixon domlangni Xudo qilib yuboribsan. Solixon domlang ishiga mas'uliyatsiz bo'lgani uchun ishidan ozod qilishdi. To'y-motoy yurgani uchun, saqqoni bosib yurgani uchun. Musulmon ayollari, erlari ishdaligida ko'p, ya'ni aksar qismi, 80% eriga xiyonat qiladi. O'zbek farzandiga bunaqa gaplar qattiq botadi. Haqiqiy musulmon o'zbek farzandi bunaqa narsalarni ko'tarish qiyin. O'zbek musulmon ayollaridan kechirim so'rash shart. Voyagi harromining gapidan sen ham bir boshqacha ma'no chiqardingmi? U ham balkim o'sha O'zbekistondagi ayrim bir harromi jalablanayotgandir. Bitta viloyatda yashaganimizdan keyin bizani ota-onalarimiz yashagandan keyin bizani chestimizga tegadimi? Shuhrat Musayev, sen ham salgina o'tkangni bosib ol. Nima keragi bor bu shaltoq gaplaringga? O'zingni bir gaping ikkinchi gapingga to'g'ri kelmayapti-ku. Agar duh baland, haqiqatdan ham sizlar ichkilikka qarshi ichkilikni yo'qota bilsangizlar, agar duhlaringiz baland bo'ladigan bo'lsa, aroq zavodini borib yoqtiringlar. Umuman O'zbekistonda aroq sotishni taqiqlanglar. Shuni ko'tarib chiqinglar, taqiqlashni. Duh bormi? Mana bu ko'tdagi nima quvvat yetadimi? Yo'q bo'lmasa mana tungi klublar, qanchadan qancha tungi klublar ishlab yotibdi. O'shani yoqtiringlar, ishlamaydigan qilinglar O'zbekistonda umuman tungi klublarni. Duh bormi? Ja aqlli ekansizlar. Bu O'zbekiston. Mahalliychilik qilgan hammangni basharingga bo'qqin. Mahalliychilik qilayotganlaringni. Bu bitta davlat. Bu O'zbekiston. Bu qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar bir davlat. O'zingizlarni tushunchinglar, bu sizlarni tushunchinglar. Uni nima demoqchi bo'lganini shaxsan o'zidan so'rashi maslahat beraman. İnşallah nasip kısın, oşu domlali gelip silahını cenazeylerini okusun. İnşallah nasip kısın, oşu domlali gelip silahını cenazeylerini okusun. Musulmonlar idorasi tomonidan berilgan mana shu masjidda san ma'ruza qilasan, odamlarga dindan dars berasan degan berilgan masjidda o'z vazifasini bajarmasdan to'y marakalariga taklif qilsa, o'sha viloyat mag'lubiyat to'y marakalariga taklif qilganda, endi bilmadim Xorazmga to'ylarga kamroq chaqirganmilar yo umuman chaqirmaganmilar, balkim shu bo'lishi mumkin. Taqishdi orqang o'zingniki bo'lsa, mahkam tutib olaver. Nasimjon, agar yana bir videorolik chiqarib, ответ qiladigan bo'lsang, ketingga shunaqa tepama. O'sha Xurramjonning yoniga borib chasan, tushundingmi? Keyin ey vadaparvar. Shuhrat. Sen endi
Garella desem garellaga o'xshamaysan da, ko'proq cho'chkada tortasan da. Shuning uchun aqling jay oshib tashib ketgan bo'lsa-chi, o'zingga ishlatib olding, bo'ldimi? Xorazmga hali san sandigul sendan ham kattalar gap otolmaydi, shundaymi? Hali bu dinni muhokama qilib tallaga qolgani yo'q. Ketingni tozalab yurlaring. Birinchi chiqib unaqa desam, birinchi chiqib unaqa desam, Shuhrat Musayev sen aytibsan, nima janozasini borib o'qisin, unaqa munaqa, ey, oldin o'zingga umr tila, birovga o'lim tilaguncha, shundaymi? Ha, buni vaqt ko'rsatadi, buni Alloh biladi kim kimga janoza o'qiydi. Shundaymi? Tushunmagan, bilmagan narsangga burningni suqmagin. Oqizib yurgan burningni. Ketingni tozalab yurlaring, qarovchi. Yomon xotinlarga o'xshab qarg'ish qarg'ab, boshqa qilib, o'sha joyda aytayotgan gapiga masalan o'zini tiliga ossa bo'ladi-da bu bolani. Masalan, xo'p domla aytayapti ekan, Xorazmda shunaqa insonlar bor ekan. Ko'tlaringdan kelsa Xorazmlik blogerlarga aytayapti, Furqat akaga ham aytayapti qonun doirasiga. Ko'tlaringdan kelsa mana chet elga chiqib ketayotgan fohisha qizlarimizni yo'ldan qaytaringlar deyapti. O'sha fohishalar mana shu donlarning aytgan gaplaridan keyin orqaga qaytdimi? Yana o'zini gapi bilan o'zi aytayapti, ular ham majburligidan O'zbekistonda ish topa olmaganidan o'sha yo'llarga kirib ketyapti. Bunda biz nima qilamiz? Biz bir davlatning arbobimizmi yoki biz bir blogerlar Xorazmdagi blogerlar bir vazirmizmi? Mana shu yomon yo'lga kirib ketayotgan ayollarni, o'sha chet elda fohishalik qilayotgan ayollarni olib kelib O'zbekistonda ishli qiladigan bo'lsa Allohning o'zi biladi kim kimni janozasini o'qishini. Assalomu alaykum, Xorazm Online kanalini obunachilari, sizlar bilan bugungi video rolikimizda yana bir marta ko'rish turganligimdan xursandman do'stlar. Men bilan birgalikda Baxtiyor TV kanalining admini Baxtiyor Xudoyberganov hamda Xorazm Online Bahodir O'zmetov do'stlar. Do'stlar, Xorazmda Solixon domla haqida video roliklar chiqib turadi, to'xtamadi. Uje O'zbekiston musulmonlar idorasi bu bo'yicha Solixon domla haqida munosabat bergandan keyin biz bu mavzuni to'xtatdik. Lekin ayrim bir blogerlar bizani tilimizni g'ijitib, yana video roliklar tayyorlab boshladilar. Qisqasini aytsam bo'lsa, nizo chiqarib boshladilar, yana o'rtada xalqni qo'zg'ashdimi yo boshqa ishni yo'limi. Endi to'xtagan mavzu to'xtagani yaxshi. Nechatcha ishlar uni qo'zg'astirib. Mana masalan bularni endi ayrim gaplarda adabicha qo'shib o'taman. Endi balki meni gapim tushunmay qolishlarim uchun shu sababli. Nechatcha ishlar bir qolgan mavzuni yana tushib qolar. Mana masalan Nasimjon degan blogger, Nasim Xoliboyevmi, Nasim Xolibmi, Nasim Jin deb aytilami, deb bilmayman. Oldinlari bir videosini ko'rgandim, bu kalbasa yeydigan bilan kolacha degan Xurrom Jin deganni qidirib yurardi hamisha. U jinni nimagadir topolmadim, bilmayman. Unga u videosiga ko'pchilik ishonib ko'rib o'tirdi. Ko'rib o'tirgan odamlarga men hayron qolamanda. Yo'q narsani ko'ribdi, umuman. Odamlarni ishontirib, PR umuman. Endi yana bir PR mavzu qidiribdi. Mana ko'pchilik blogerlar Solixon domla haqida video chiqaryapti. Bu esa PR qilaman deb yana shu blogerlarga qarshi atvet qilib video chiqaribdi. Bola. Yana aytayapti videosini boshini. Ko'rdingmi? Videosini boshida aytadi. Mana dedi Rossiyadan Qozog'istondan boshqa viloyatlardan telefon kelaverdi, davaysan shu haqqında video chiqardi dedi. Bu balaning o'zini fikrlasi bormi, o'zini kallasi bilan ish ko'ram, yakuni zakaz bo'yicha video chiqaraman. Shaxsiy fikr yo'q-da. Shaxsiy fikring bilan, o'zingning fikring bilan video chiqarmaysanmi sen? Sen birovlar video chiqarsa chiqarasanmi? Demak, sendan bu narsadan ko'rin turibdi. Nasimjon, Nasim Xolib zakaz bo'yicha video chiqaradi. Nasimjon, ukammisan, og'ammisan? Menimcha mendan kichikroq bo'lishing mumkin. Balkim kattaroq bo'lishing mumkin. Endi Nasimjon bir tomonga keladigan bo'lsak, ko'rib tursan, qudandachilik deganlari bor. Nimaga qanday qulay deb aytish mumkin-da? Ya'ni unda mana sizlar tomonidan ayollar, qizlar Xorazmga turmushga chiqyapti. Shu tomonlarni o'ylayman. Qarindoshchiligingiz bor. Qo'y, nizo chiqarmali, shu qarindosh, qurindosh, qudanda bo'lib yuraveradi, yaxshisida. Nasimjon.
Keyin yana bir blogger bor. Nasim Xolovni jiboya deydilar u. Vadaparvar. Shuhrat Musayev. Yani bakırıp, çakırıp, undi o'zicha aqlli bo'lib chiqibdi. Hamisha aqlli bo'lib o'tiradi. Aqlli bo'lib chiqib. Hamish xorazmliklar millatchilik qilyapti hamish. Xorazmliklar millatchilik qilyapti. O'zi videosini boshini ko'rsangizlar, haligi Solixon domlani bitta gapini qo'yib qo'ydi. Bitta gapini boshida boshlaydi, keyin videoni davom qildirgan. Ya'ni erkaklari shunaqa bo'lsa, ayollari qanaqa bo'ladi deb. O'zi kallasini ishlatgan odam o'sha gapni o'zidan millatchilik topib oladi. Kim millatchilik qilyapti asli? Kim? Asli yaxshilar bo'lsa Solixon domlani o'zing qo'yib qo'ysan shuni videoni oldiga. O'sha qo'yilib qo'yilgan so'zni yaxshilab qayta-qayta eshitib mag'zini chaqib ol. A erkaklari shu bo'lgandan keyin ayollar nima bo'lardi? O'sha qo'yib qo'ygan gapingni o'zidan millatchilik bo'lyapti. Erkaklari qanaqa bo'lsa, ayollari shunaqa bo'ladi, deymi shuni dedi. Erkaklari bo'lmaydi. Millatchilik qilmayotgan odam, xorazmlik erkaklarimiz shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ayollarimiz qanaqa bo'ladi deb gapirish kerak. Agar millatchilik qilmaydigan bo'lsa, hamma O'zbekiston bir bo'ladigan bo'lsa, agar Xorazm bu boshqa davlat, yo'lmas u Yevropada, yo Amerikada bo'ladigan bo'lsa, mayli, aytsa bo'ladi. Erkaklari qanaqa bo'lsa, ayollari qanday bo'ladi deb. Shu tomonlaridan kengroq fikrlash kerak. Biz yo boshqa bir millat emasmiz. U Solixon davlan bir aytib o'tgan gapi bor edi u. Karis kim u deb. Kim u karis deb bitta gap bor u aytib o'tgan. Karis kim u? Masjidga nima aloqasi bor u karisni? Mayli, unga aytsin bu boshqa millat. Ha, biz ham o'zbekmiz. Ha, uni aql millatchilik kerakmi? Mayli, men endi birovlar aytayapti, bular dedi ayollari ko'p ichadi ekan, ichadigan ayollarning tarafini oladi. Ey, tupoylar. Hech kim ichadigan ayolning tarafini olayotgani yo'q. Faqat bu joyda g'ibatchilik qilmaslik kerak. Oddiy misol, masalan, Xorazmda ko'rgan narsasini u bir O'zbekistonning u narigi chetidan u vodiymi, u boshqa tomonni to'yiga borib turib, Xorazmning muammosini, Xorazmning kamchiliklarini u yoqqa borib gapirib o'tirsa, to'g'ri keladimi? Agar men u vodiyda ko'rib qolgan ayollarni, buzuq ayollarni, yo'lmasa alkashlarni ko'rib qolib, mana bu yoqqa kelib, to'yiga kelib, to'yda boshqalarga aytib o'tirsam, bu qanchalik to'g'ri bu? Bu to'g'ri keladimi umuman? G'ibat bo'lmaydimi bu? Tarbiya degan unaqa bo'lmaydi. Hurmatlarga dinni tushunadigan bo'lsangizlar, blogerlar, bloger. Shuhratjonmi, Nasimjonmi? Tarbiya unaqa bo'lmaydi. Agar haqiqatdan ham Xorazmga, xorazmliklarni tarbiyalamoqchi bo'lsa, xorazmliklarni tartibga chaqirmoqchi bo'lsa, Xorazmga kelsin. Xorazmga biron bir masjidga kelsin, biron masjidga kelib erkaklarni to'plab, yo'lmasa biron bir joyga erkaklarni to'plab, "Ho, erkaklar, ayollaringiz mana bu ichayapti, sal biz saqlaninglar" desa, biz tushunamiz tarbiya qanaqa bo'lishligini. U bu yerda ko'rib turgan kamchiliklarni u yoqqa va, "Ha, og'zini, nosini sasitib yuradi, zamaqsharingni tanimaydi" deb to'g'ri kelamiz shu. Qaysi birimiz aytadigan bo'lsak ham, qaysi birimiz aytadigan bo'lsam, men masalan qaysi bir vodiyni, qaysi bir viloyatini aytib turib Xorazmdan keladigan bo'lsam, vodiylik bittasi eshitib qolib, mana to'g'risi yenanikini ko'rsatadi. Kim bo'lsam, qaysi viloyat bo'lsam shunaqa. "Ey, nima deyapsan bizning viloyatni yomonlab" dedi. "Gaping bo'lsa kelib ayt" dedi. Bu birinchidan. Keyin bizni Xorazmda mentalitet umuman boshqacha. Umuman boshqacha bizni mentalitet. Realni mentalitet. Real. Bizda haligi u baqirib, chaqirib, u og'zidan nos sasitib, chekadi, palon qiladi deb tarbiya qilmaydilar, baqirib. Bizda qadimdan ota-bobolarimiz, sen o'zing bilasan, bizani ota-bobolarimiz o'zim aytib beradi. Hozirgacha ham bor. Doğru, bizada kamdan kam bo'lar, belki bir domlani chaqirib ma'ruza o'qitish. Lekin bizada musiqani, musiqa bilan odamlarga tarbiya beradi, berganlar avvaldan. Shuning uchun bizani xalqimiz musiqa sevar. Musiqa sevadigan xalq ko'ngli toza bo'ladi. Ko'ngli toza bo'ladi. Ya'ni nasihatli suvaralar bor bizada, dim ko'p. Nasihatli bir eshitib o'tirsang, kallang dam oladi. Hamda sen onu
Aytib turgan gapini mag'zini chaqib olasan. Bizada shunday suvaralarimiz bor bizada. Shu yo'l bilan yaxshi muomala bilan bizlarga tarbiya berganlar. Bizani xalqimiz ko'tarmaydi undi. Baqir, chaqir, ur, yanchaman. Degan gaplarni bizani xalqimiz ko'tarmaydi. Undi bo'l, mundi bo'l. Qonda, tonda, doğru yinchib tashidi. Qudirib ketsa. Muomala bilan gaplash kerak bizlarga. Xalqni o'zi shunday. Nasimjon, xalqni qo'zg'amanglar. Xorazm xalqi bir güçlansa yerni tashlab qo'yadi. Shuning uchun bir normalni yashaylik. Ozarbayjonchilikda o'zbekmiz, deb aytamiz hammamiz. Bizlar millatchilik qilmaymiz. Bizlarga millatchilik qilgani alam qiladi bizlarga. Bizga nisbatan millatchilik qilayotganlar bizlarga alam etadi. Tarbiya bersin, millatchilik qilmay tarbiya bersin. Domlani ko'p ko'p ma'ruzalarni ko'raman. Pastyanni domla to'yda o'tirgan bo'ladi. To'yda o'tirgan bo'ladi. Aldini qarasang, bir to'da noz ne'matlar domlani aldinda. Hop, oxir qachon qarasa u ma'ruza o'qiyotmakan, odamlarni tartibga chaqiramı? Davay masjidga borsin. Masjidda turib, bir yerda turib bir ma'ruza o'qisin. Masjiddagilar ma'ruza o'qisin, juma namozlarida ma'ruzalarni o'qisin. Keyin shuni YouTube'a chiqarsin. Ne yuz bilan, ne vijdon bilan aldida dasturxon to'lib turibdi. Dasturxon to'lib turibdi, hamma noz ne'matlar bor. Lekin bizani millatimiz orasida ne degan qashshoq, shu narsalarni yeyolmay qolib, yuzi bilan ko'rmagan bechoralar bor. Ne vijdon bilan uni o'tirib olib, uni u narsalarni YouTube'a qo'yadi. Shu taraflar bilan o'ylash kerak-ku inson degan. Aql bo'lasan bo'lsa. Bu safar ham yana aylantirib Xorazmni bo'yina tashlayacaksizlar. Solixon domlani videolarini ovozini olasizlardan bir to'yda o'ynaganmi yo ichib o'tirgan ayollarning videolarini topib olib montaj qilib chiqarishni boshladingizlar. Bu ham bir Xorazmni ustidan gulish bo'ladi. Ya'ni kamchilik topib o'zlaringcha nizo chiqarish bo'lib turibdi-da bu yerda. Asosiy maqsad nizo chiqarish. Sizlarning muammongiz. Sizlarga yana bir narsani aytib o'tsam, bu asosiy masala o'zi kelib chiqishi maqsadi bo'lmasa Solixon domla bundan bir oymi, 2 oymi oldin aytib o'tgandi bu ma'ruzalarimda Xorazmda yaqinda. Nima uchun shu vaqtinda chiqmadingizlar? Nima uchun shu vaqtinda bu narsalarni aytib chiqmadingizlar? Kelib oradan 1 oy, 2 oy o'tgandan keyin internetga chiqib o'zlaringizcha ya'ni shu bo'yicha murojaat qilib chiqdingizlar deb savol berishlaring mumkin. Biz onda tushunganmiz. Ey, domla to'g'ri aytayapti deb to'g'ri biz qabul qilganmiz. Lekin ayrim gruppalarda bizani ayollarimizni Telegramda gruppalarda kamsitib boshladilar. Ey, Xorazmdagi ana alkash ayollar, ana bundoq, mana bundoq degan gaplar kamsitishlar bo'lgandan keyin biz ham video chiqarishga majbur bo'ldik. Demak, bu bilan ko'rinib turibdi. Aytib o'tgan ma'ruzalarimdan keyin Xorazmga kelib, Xorazm umuman borib ko'rmagan odamlarning fikri boshqacha tarafa uyg'ondi. Odamlarini bir yomon ko'rsatish deb ko'rinib qilgan odamlarda boshqa xalqlarga. Shu tomonlarni ham o'ylash kerak. Keyin Xorazmlik fohishalar, unda ham bunday hozir mana bu joyda ozgina zapislar bor, qo'yib eshittiraman. Solixon domlani iziga ergashadigan odamlarning gapini qara. Men bilan kecha bittasi telefon qilyapti, yo'qotib yuboraman, poloninga polonim, tuganga tugan. Bu uyat gaplar aytayapti-da. Sekinroq, hammasi qonun-qoida bilan, dinimiz bo'yicha gaplashadi, deyman. U og'ziga kelgan gapni menga aytib so'kib otdi-da. Polon ataman seni, tuganim ataman, polonim bor meni, munchalim, tuxumim ham, Xorazmga ham undatvaraman deb aytdi. Sen oldin butun Xorazmga so'kding, o'shalar uchun javob ber, keyin sen menga so'kkan uchun o'sha alohida javob beraman. Dinimiz shundaymi bizani? Bizani din shundaymi? Bizani din bir yumshoq, ko'ngilli, bir ochiq, bir muloyim, bir yaxshilik. Toza bir yaxshilik yetaklaydi, shu din emasmi? Yomon hayron qolaman. Oqshom biri yozibdi menga.
tan olaveringlar, xorazmlik fohishalar ko'p ku. Men Rossiyadan bir yerda vaqtimda xorazmlik fohishalarla ko'p bo'lganman dedi. Salixon domlaga til tekizmi o'zim bilaman dedi. Endi buni qara endi. O'zing zina qilib tursan sen. Ha, iflos zina qilib tursan. Yana Salixon domlaning yonini olib tursan. Sizlarga Salixon domla nomini o'rgatadi o'zi. Agar Salixon domlani eshitib turgan bo'lsang. Komentariyadan ko'rib o'tiribman. Palon aytib beraman, palon-palonim qurr uyot gaplarni, plus 18 gaplarni yozib yotibdilar Salixon domlaning yonini olib. Shumi din? Shumi din? Din deganda biz nima tushunamiz? Shunda Salixon domla bu men yo'q. Aslida kimdan yerga kelgan bo'ladi? Buni har xil g'oya bor-da. Keyin yana bittasi oqshom biri tashoda bir video. Endi shuni YouTube'a qo'yib yozganim. Qo'yvermayman. U qo'yvasam men boshqa bir xalqni pozoratgan deb olaman. Men bizani Xorazm yigitlari Moskvada bir fohishalarni ushlabdilar. Ya'ni u fohishalar nersan, nerdan san desa, Xorazmdan deb aytadi ekan-da ular. Keyin uni 2 marta, 3 marta ularni kuzatibdilar, baribir shevasidan, gapirishidan biladi u. Ozgina Xorazmchani o'rganib olib, biza Xorazmdan deb Xorazmni nomini sotib, fohishalik qilib, fohishachilik qilib o'tdilar. Ularni tutib video qilib, o'zi menga tashab berdilar. U qaysi viloyatdagini ham aytdilar. Agar shu viloyat nomi bilan men YouTube'a qo'yatgan bo'lsam, shu viloyat sharmanda bo'ladi. Lekin men o'shda aytmayman. Bo'lsa keyin nima bo'ladi? Ha, Xorazmda fohisha ko'p. Aslı kimler namını satıp fahşaçılık kılıp etti? Özünü, özünü tuğulup ösken yerini satıp fahşaçılık kılsak bu muydu mu? Değil ki onu satalmıyorsan, özünü tuğulanın yerini namını koyup bulasın gelmedi. Şimdi karanla da Salixon damlanı Xorazmlikler işten aldırdı dedi. Xorazmlikler işten aldırmadı. Eğer Xorazmlikler katık durup çağrı koydurken de memuri cevapkarlık bilen gerek olsa cinayi cevapkarlık o'tkazishi mumkin. Agar qonun bo'yicha qaraydigan bo'lsa. Shunchaki Xorazmga munosabat berishini so'radi O'zbekiston musulmonlar idorasidan va munosabatni oldi. Ko'rib yozib chiqardi o'zi musulmonlar O'zbekiston musulmonlar idorasi ham shu bo'yicha o'zining munosabat bergan paytimda aytib chiqdi. Salixon domla bir necha marta ogohlantirish olgan. Buning sababi belgilangan masjidda ma'ruza o'qilmay belgilangan masjidda odamlara, dindoshlara, musulmonlara din bo'yicha ma'lumotlar bermi, odamlara dars bermi, to'y-ma'to'y kim chaqirsa, oshnasi, do'stlari, muxlislari chaqirgan to'y ma'rakalarda qatnab yurgani uchun, ishga mas'uliyatsiz bo'lgani uchun va qolaversa oxirgi paytda o'sha Salixon domla haqqında chiqib turgan gap so'zlarni inobatga olib, uni ishdan oldilar. Bu bo'yicha avvalam chora ko'rilgan ekan. Buni agar Muslim.uz saytiga kirib, O'zbekiston musulmonlar idorasini Muslim.uz degan sayti bor. Shora girsangizlar to'liq ma'lumot yozilgan. Bu dunyoda hamma teng, qonun bor. Qonun ustuvor davlatda yashaymiz ekan, demak bizga qonunga nisbat, qonunga qarab ish ko'rishimiz kerak. Har bir narsani. Xolo u molla bo'lsin, xolo damla bo'lsin, xolo hokim bo'lsin, xolo u shora damkom kim bo'lishidan qat'iy nazar O'zbekistonning har bir burchagidagi inson hamma uchun qonundir. Do'stlar, shu bilan video rolikni yakunlaymiz. Aytilgan gap ko'p edi lekin. Agar duh baland, haqiqatdan ham sizlar ichkilikka qarshi ichkilikni yo'qota bilsangizlar, agar duhlaringiz baland bo'ladigan bo'lsa, aroq zavodini borib yoqtiringlar. Umuman O'zbekistonda aroq sotishni taqiqlanglar. Shuni ko'tarib chiqinglar, taqiqlashni. Duh bormi? Mana bu ko'tdagi nima quvvat yetadimi? Yo'q bo'lmasa mana tungi klublar, qanchadan qancha tungi klublar ishlab yotibdi. O'shani yoqtiringlar, ishlamaydigan qilinglar O'zbekiston umuman tungi klublarni. Duh bormi? Jaqil ekansanlar.